Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, biz obunachilarimiz. Ko'rishlaring mumkin, sizlarga bugun Samarqand Sak zavodida ishlab chiqarilgan juda ham chiroyli gilamlarni videoda ko'rsatib boraman. Sizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga katta chegirmada, chiroyli narxlarda gilamlarni ko'rsataman. Bitta razmeri 3,5 ga 5 metrlisidan bo'ladi, bitta 3 ga 6 metrlisidan bo'ladi. Samarqandni o'rta qalinlikdagi gilami. Sifatini ko'rishlaring mumkin. Sifati o'rta qalinlikdan yaxshiroq качество bo'ladi. Orqa kanoplari zich to'qilgan, to'qimalari xuddi shuni xohlasalaring ochiqroq цвет idan, xohlasalaring jicha kirchimol цвет idan bitta 3,5 ga 5 bo'ladi. Narxi bozorda donasi 2 million so'mdan sotiladi. Jami 4 million bo'ladi. Ikkitasi sizlarga, biz obunachilarga, bizni ko'rib kelib xarid qiladiganlarga ikkitasini narxini atiga 1 million, 2 million 800 ming so'mga qilib beramiz. Naqd 100 dollar arzoniga olishlaring mumkin. Uni 3,5 ga 4 o'lchamlari, 2,5 ga 5 o'lchami, xullas 1 ga 1 o'lchamdan tortib 4 ga 8 o'lchamgacha kelib xarid qilsalaring bo'ladi. Undan tashqari bizda hozir to'y sezon boshlangani uchun ko'pchilik qalin gilam axtarib yurgan bo'ladi. Sizlarga buni ham gulini ko'rsataman. Kommentariyada kimda qanaqa savol tug'ilsa, bemalol yozishlaring mumkin. Kimgadir metraj kerak bo'ladi, kimgadir tayyor gilam. Ularga ham bemalol sizlarga javob beramiz. Nomerlar qo'yaman, telefon qilsalaring ham bo'ladi. Bu Samarqand Sak zavodida ishlab chiqargan juda ham qalin bo'lgan качество miz, qalinligini ko'rishlaring mumkin. Buni bozorda o'rtacha narxi 3,5 ga 5 narxi eng kamida 3 million 400 ming, 3 million 500 ming so'm sotilyapti. Bizni obunachilarimiz uchun buni narxi atiga 2 million 550 ming so'm. Chegirmamiz muddati 30 maygacha. Buni boshqacha расцветка laridan ham bor. Bu gulidan ham ko'rishlaring mumkin. Telegram kanalimni qo'yib qo'yaman. Atga o'tsalaring gilom to'liq yoyilgan. Ko'rishlaring mumkin. Gilom to'liq yoyilganini Telegramdan rasmini tashlab qo'yaman. Yana ham aniq ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol bizga telefon qilib kelsalaring, ko'rsalaring bo'ladi. Доставка larimiz Farg'onagacha shunday bepul qilib beramiz. Andijonga, Qo'qonga, Namanganga доставка larimiz bor. Bizda xohlasalaring mana bunga o'xshagan ikki tomondan ikki xil to'g'lanuvchan gilomlarimiz ham bor. Bular to'g'lanishi вообще chiroyli bo'ladi. Buni xohlasalaring tayyor gilomi, xohlasalaring metrajniy varianti bo'ladi. Bular kvadrati eng kami 175 ming so'mga sotilgan. Hozir kelib 126 ming so'mdan xarid qilsalaring bo'ladi. Buni ham xohlagan o'lchamlaringga moslab, xohlasalaring kesib tikib beramiz. Bizda oxirgi kelgan yangiliklar o'rta qalinlikda ko'rishlaring mumkin. Bu ham Samarqand Sak zavodida ishlab chiqarilgan. Nomi nima edi? Biz Loringni shunaqa chiqqan. Bular kvadrati bozorda 110 ming so'm atrofida sotilyapti. Kelib kvadratini 85 ming so'mdan olishlaring mumkin. Xullas, kesalaring hammasidan gullarini yoyib, sizlarga ko'ngillaringda ishlaringni bitkazib, cho'tki qilib beramiz.